Abdulla Qahhor o'zbek adabiyotining yirik yozuvchisi, hikoya va dramaturgiya ustasi, satirik adib. U 1907-yili 17-sentyabrda Farg'ona viloyatida tug'ilgan. Abdulla Qahhor o'z asarlarida oddiy xalq hayoti, jamiyatdagi kamchiliklar, inson xarakteri va ma'naviy muammolarni realistik va tanqidiy ruhda tasvirlagan. Ayniqsa uning hikoyalari qisqa, lo'nda va chuqur ma'nosi bilan ajralib turadi. Yozuvchi mashhur asarlaridan biri Bemor hikoyasi. U 1936-yilda yozib tugatilgan va nashr etilgan. Hikoya yozuvchining o'zi yashagan davr muhitini yoritadi hamda unda jamiyatdagi muhim muammolar, qashshoqlik, ilmsizlik, loqaydlik kabi illatlar tanqid qilinadi. Asarda bu boy va kambag'al, ular o'rtasidagi tafovut, ularning o'zaro munosabatlari hamda inson qadr-qimmati dolzarb masala sifatida ko'tariladi. Bemor hikoyasi insonning jamiyatdagi o'rni, mehr, oqibat va mas'uliyat masalalarini ochib beradi. Asarda bemor insonning nafaqat jismoniy, balki ma'naviy azobi ham tasvirlanadi. Yozuvchi oddiy voqea orqali odamlarning befarqligi, ayrimlarning esa yuzaki rahm shafqatini tanqid qiladi. Hikoyaning bosh qahramoni bemor ayol. Obrazi orqali muallif butun bir xalqning o'sha davrdagi og'ir ijtimoiy holatni ochib beradi. Hikoya o'quvchining insoniylik haqida chuqur o'ylashga undaydi. Bemor hikoyasi insoniylik, mehr, shafqat va mas'uliyatning qanchalik muhim ekanligini ko'rsatadi. Asarda bemorga bo'lgan befarqlik va loqaydlik jamiyatdagi ma'naviy kamchilik sifatida ochib beriladi. Muallif o'quvchining boshqalarning dardiga befarq bo'lmaslikka, inson qadrining har qanday holatda ham ulug'lashga chorlaydi. Bu asardan shuni anglash mumkinki, kasallik faqat tananing emas, jamiyatning ham dardidir. Agar atrofdagilar mehribon, mas'uliyatli bo'lsa, bemorning ahvoli yengillashadi. Abdulla Qahhor sodda ammo ta'sirli til bilan o'quvchiga muhim xulosa beradi. Inson qadrining sog'ligida ham, kasalligida ham unutmaslik lozim ekanligini uqtirib o'tadi.